Tark etme nazokatni, xulqinga jafo qilma. İzzatni berib yelga behuda safo qilma. O'zingni aldamagin, o'tkinchi havas birlan. Ishq boshqa, havas boshqa. Bu yo'lda xato qilma. Ruxsori go'zallarga odobu ilm lozim. Shundoq ekan, faqat maqsadim o'qish, o'qish va yana o'qish va shu orqali oliy ma'lumotli bo'lish. Xudo xolasa men katta bo'lsam militsiya bo'laman, deb aytgan ekanman. İşte bolalar bog'chasidan boshlaganman. Turib-turib o'zimga alam qilardim. Nega shuncha alo baholarga muvaffaqiyatli tamomlab, endi topgan joyim, qo'nim topgan joyim shu bo'ldimi? Nahotki men shvabroq faqat pol artib, tuvak to'kib, umr o'tkazaman. O'zlarimga yosh kelarimda armiyadan kelishlarini kutganman, xatlar yozishganmiz bir-birimizga. Juda chiroyli bir muhabbat bo'lgan deb ayta olaman. Uyga kelaman kechqurun alaxsirab, tushlarimga ham kirib chiqdi-da, mana shu murdalar. Mayli, birinchi o'rinda oilam baxti uchun boshasam boshayman degan fikr kelgan. Ba'zi paytda tushunmovchiliklar ham bo'lib o'tadi. Men ayta olmayman, hamisha silliq bir insonning hayoti silliq o'tib ketadi deb. Bugungi kunda ikki kelinning qaynonasiman. Bitta nevaram bor. Voqea joyi, ashyoviy dalillar va xulosa natijalari. Jinoyat ishini fosh etishda eng kerakli va muhim bo'lgan kasb egalari aynan shu jarayonlarda faoliyat yuritishadi. Ekspert kriminalistika sohasida turli xildagi jinoyatlar o'rganilgani bois ushbu kasb egalari sifatida asosan erkaklarni tasavvur qilamiz. Ammo bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni ayol kishi bo'lishiga qaramasdan ushbu sohada 30 yildan ortiq faoliyat yuritgan. Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati media markazi tomonidan tasvirga olinadigan ayol ko'rsatuvining navbatdagi soni. Men Farozikova Malohatxon Marafikovna 1971-yil Angren shahrida tug'ilganman. Dadam Angren shahar gidroelektrostansiyasida ishchi bo'lib ishlaganlar. Onam Angren shahridagi umumta'lim maktabida ingliz tilidan dars berganlar. 5 nafar farzand bo'lganmiz oilada. Men 2-chi farzandman. Dastavval Angren shahar Alisher Navoiy nomli 11-chi sonli maktabga o'qishga borganman. O'qib yurgan kezlarimda esda qolarli bir vaziyatni aytib bermoqchiman. Alifbe bayram bo'ladi 1-chi sinfda. O'sha bayramda menga M harfi tushganda, o'sha M harfida militsiyaga oid, ya'ni ichki ishlar idorasi xodimiga oid to'rt qator misra she'r berishgan va forma kiyib o'sha she'rda aytib berishimga to'g'ri kelgan. Mana bugun kungacha esimda. Ko'rkam formam ustimda, sergakdirman postimda, hushtak chalib chur deyman, qoidali yur deyman. O'sha kezlari men ichki ishlar idorasi xodimasi bo'lib chiqishim umuman xayolimga kelmagan. 1-chi sinf o'quvchisi, adam rahmatli. Kim bo'lasan, xudo xolasa, mana maktab tugatmoqchisan, qaysi sohaga o'qishga topshirmoqchisan deganlarida o'sha kezlari o'ylanib yurib, tikuvchi bo'lmoqchiman desam, to'xta. Tikuvchi u bir hunar. Sen bir kasb egasi bo'lgin. Mani avlodimda huquqshunos chiqmagan. Yaxshi o'qiysan, bir harakat qilib ko'rchi qizim dedilar. Dadam gaplariga quloq solib, o'zim ham keyinchalik badiiy filmlarda huquqshunoslarni, mana sudya bo'lsin, xoh u prokuror bo'lsin, xoh ichki ishlar idorasi xodimi bo'lsin, ko'rib o'zimda shu kasbga nisbatan qiziqish paydo bo'lgan. Hattoki shu darajada qiziqishim yuqori bo'lganligi sababli bir sinfdoshim xafa qilganda, xudo xohlasa men katta bo'lsam militsiya bo'laman, deb aytgan ekanman. Toshkent yuridik texnikumiga 88-yil maktabni tugatib topshirganimda 1-yil mandatdan o'ta olmaganman. Shunda uyga qaytib kelganimda uyda o'tirishni xohlamaganman. Ishga kirgizib qo'yishlarini iltimos qilganman. U paytda 10-ning sinfda endi tugatgan qizni qayerga ham ishga olishadi? Hech qanaqa mutaxassislik yo'q. Albatta, ishni bolalar bog'chasidan boshlaganman. Bolalar bog'chasida tarbiyachining yordamchisi. Ishim albatta u paytda ovqat tarqatish, bolalar bog'chasiga ularning tuvaklarini yuvish, pastellarni to'g'rilash, pol artish,
turib turib o'zimga alam qilardim. Nega shuncha alo baholarga muvaffaqiyatli tamomlab, endi topgan joyim, qo'nim topgan joyim shu bo'ldimi? Nahotki men shvabrop faqat pol artib, tuvak tok, bir umr o'tkazaman. Ko'zlarimga yosh kelarimda xafa bo'lib ketardim. Yanada qattiq tayyorlanishga kirishdim. Toshkent yuridik texnikumiga o'qishga kirdim. U yerda alo baholarga, ya'ni imtiyozli tamomlab Toshkent yuridik institutiga yo'llanma bilan borganman. Lekin ming afsuski imtihon topshirayotganimizda tarix fanidan bo'layotgan, ya'ni birinchisidan o'tganman, tarix fanidan bo'layotgan imtihon yozma bo'lib qolgan. Ana shunda tarixda javoblarni yozib chiqib, javob chiqqach bilishga kelsam, ikki baho olgan. Hayron bo'ldimda, apellyatsiyaga berdim. Apellyatsiyada faqat ikki og'iz gap yozilgan tayiga. Savollar to'liq yoritilmagan, chala qolgan debdi. Endi to'liq mukammal emas, to'liq yoritilmagan. Shu bilan to'g'ri ichki ishlar idoralariga borganman. İşte mana shu ichki ishlar idoralaridan boshlayman deb kirganman, uchrashganman kadrlar bo'limiga. Keyin o'sha paytda yo'llanma berishgan, Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasiga borganman va o'sha yo'llanma asosida Angren shahar ichki ishlar bo'limi voyaga yetmaganlar bilan ishlash inspeksiyasi inspektor lavozimiga ishga qabul qilinganman. Kichik leytenantdan ishni boshlaganman. Angren shahar ichki ishlar bo'limida 2 yil ishladim. So'ng turmushga chiqdim. Ya'ni turmush o'rtog'im bilan Toshkent yuridik texnikumida tanishganligimiz sababli o'sha Olmaliq shahrida yashaydilar. Sovchilar keldi. O'zim kutgan endi har bir qizni uyiga sovchilar keladi albatta. Lekin men именно mana shu kishiga turmushga chiqishga qaror qildim. Sababi sohamiz bir xil. Keyin fikrlash qobiliyatlari, o'zlarini yurishlari, turishlari bilan menga juda ham ma'qul kelganlarda. Umuman bir-birimizga ko'ngil qo'ydik. Orada men o'kishini armiyaga kuzatdim. Armiyadan kelishlarini kutganman, xatlar yozishganmiz bir-birimizga. Juda chiroyli bir muhabbat bo'lgan deb ayta olaman. Ishimni Olmaliq shahar ichki ishlar bo'limiga voyaga yetmaganlar bilan o'sha ishlash bo'linmasiga, ya'ni ko'chirib olib kelishga muvaffaq bo'lganmiz va xizmatimni Olmaliq shahrida davom ettirganman. To'yimizdan so'ng ma'lum bir muddat o'tgandan keyin turmush o'rtog'im birdaniga fikrlari o'zgarib, mani ichki ishlardan bo'shatib olmoqchi bo'lganlar. Mayli, birinchi o'rinda oilam baxti uchun bo'shasam bo'shayman degan fikr kelgan. Lekin qaynotamning bir og'iz gaplari bilan mana hanuzgacha, ya'ni bugungi kungacha ishlab kelmoqdaman ichki ishlar idoralarida. Shundan so'ng yana fikrlari o'zgarib, qaytamga menga ko'makdosh bo'lib kelganlar. Turmushga chiqqanimdan keyin turmush o'rtog'imning yordamlari, qo'llab-quvvatlashlari bilan shu kungacha ishlab kelmoqdaman. Sababi 3 nafar farzandning onasi bir vaqtning o'zida uyning ishlariga ulgurish, ularni parvarishlash, uydagi o'z bilas har bir ayolga xos ishlar bor. Ovqat pishirish, kir yuvish, uy yig'ish barchasi ayolning zimmasiga yuklatilgan. Mana shunday vaziyatlarda bog'chaga olib borish yoki olib kelish bo'ladimi? Yoki bo'lmasa bozor uchar qilishdami? Nimada bo'lsa ham xo'jayinim barcha qilayotgan ishlarimda ko'mak berishga harakat qilganlar. U kishining mana shu yordamlari bilan asta sekinlik bilan, demak, ish bilan, uyda ishi bilan davlatning xizmatini teng hamohang olib borishga erishganman. To'g'ri, qiyinchiliklar ham bo'lgan, o'ziga yarasha, ba'zi paytda uyga kech kelishlar ham bo'lgan, ba'zi paytda tushunmovchiliklar ham bo'lib o'tadi. Men ayta olmayman, hamisha silliq bir insonning hayoti silliq o'tib ketadi deb. Lekin mana shunday paytda ayol kishi azgina past kela bilishni bilish ham juda katta muhim rol o'ynaydi. Oilani mustahkamligini yanada saqlashga. Birimiz baland kelgan paytda birimiz sal bo'lsa ham past kelganligimiz sababli mana shu oilamiz shu kungacha mustahkam
davom etmoqda. Sababi mana o'tgan yili qo'sh kelinli ham bo'ldik. Sababi ikkita o'g'limizni 94-chi va 96-chi yil tug'ilishganda ular sababli ularni teng uylantirdik. Bugungi kunda ikki kelinning qaynonasiman. Bitta nevaram bor. Qiz bola Farzona ismi. Kelinlarim ham oliy ma'lumotli, bir-biridan aqlli qizlar. Ko'pchilik aytishadi, qaynona kelin chiqishmaydi, muammo keyin bo'ladi. Hozir yurganing yurgan, mazza qilib yuribsan. Ertaga kelin olib ko'r, qanday bo'lar ekan deb. Lekin yo'q. Ushbu muammoni men ko'z tegmasin. Bugungi kungacha sezganim yo'q. Birinchi kun forma kiyib ishga borar ekanman. Qalbimda bir hayajon bilan bordim-da, shu ishni eplay olamanmi? Mana o'zimga mas'uliyatni bo'ynimga oldim. Voyaga yetmaganlar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish maqsadimiz bo'lgan o'sha paytda yoshlar o'rtasida. Mana shunday ishni eplashimga to'g'ri kelganda, maktablarga borib, ma'ruzalar o'tib, mana shu ishni o'rganar ekanman. İş jarayonida bilasizmi? Endi 20 yoshar qiz ichki ishlar idorasida ishni boshlar ekan, albatta xurkak, azgina qo'rqoq bo'ladi. Birinchi qo'rqinchli bir vaziyat bo'lgan, menga oddigina sudmedik ekspertizaga, demak, tayinlangan ekspertiza xulosasini olishga borishga to'g'ri kelib qolganda, shuni olishga, xulosani olishga borsam, o'sha yerda o'lib qolgan odamning murdasini olib kelib qolishganda, shuni tushirishvor deb aytdi shofyor menga-da. Bitta ayol turibdi, nosilkani bir tarafidan ushlab, nariga tomonda o'sha shofyorni o'zi meni endi iltimos qilyapti. Boshqa hech kim yo'q atrofda qarashadigan. Forma kiyganligim sababli men borishga majbur bo'lganman. Birinchi marotaba ko'rgan o'ligim o'sha 20 yasharligimda bir oddiy o'zi o'lib qolgan shaxsning murdasini ko'rib qo'rqib ketganman. Jami 9 yil voyaga yetmaganlar bilan ishlash bo'limida ishlaganman. Undan so'ng Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga sirtdan o'qishga topshirib, o'qishga kirib ketganman. Muvaffaqiyatli o'qishga kirgach, o'qishni tugatishimda 1 yil qolganda, demak, 2000-yil iyun oyida Olmaliq shahar ichki ishlar bo'limi ekspert kriminalistika bo'linmasiga ishga taklif qilishdi. Mana shu sohani egallamoqchi bo'ldim. Dastavval voqea joyiga chiqar ekanmiz, ustozim Madusmanov Ulug'bek ekan, voqea joyida nimalarga ahamiyat berish kerakligini, voqea joyini qanday fotosuratga, videokameraga olish, u yerdagi ashyoviy dalillarni izlab, topish, mustahkamlash joyida qadoqlab olish hamma jarayonni asta-sekin menga o'rgatdilar. Shunda aytardim, Ulug'bekka hamma narsaga boraman. Faqat o'likdan qo'rqaman deb aytardim. Hali shunday o'rganib ketasiz, bemalol oldida o'tirib choyam ichavorasiz deb hazillashardim. O'rgana olmasam kerak dedim. Lekin taqdir taqozosi bilan qotillik jinoyatlariga chiqishimizga to'g'ri keldi o'sha kezlari. Shu joyda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Olmaliq shahrida juda mudhish qotillik jinoyati sodir etilgan. Bir vaqtning o'zida kompyuterni klubda 6ta shaxs o'ldirib ketilgan. Mana shu qotillikka chiqqanimizda men birinchi marotaba mana shunday yonma-yon murdalarni ko'rib, to'g'risini aytsam, yana ham bir marta bo'lmasa shuncha yil tajriba o'zi orttirib qolganman, baribir qo'rqdim. Qanaqadir uyga kelaman kechqurun alaxsirab tushlarimga ham kirib chiqdi-da mana shu murdalar. Ruhiy o'zini tuta olmaydigan shaxs sodir etgan bu jinoyatni degan fikrga keldik. 2007-yil ishimni Olmaliq shahrida serjantlar tarkibini qayta tayyorlash va malaka oshirish markaziga ko'chirib o'tishga to'g'ri kelgan, uyimga yaqin bo'lganligi sababli o'sha yerga o'tib o'qituvchi lavozimida 5 yil ishladim. Va 2011-yil O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Tezkor qidiruv va hamkorlik boshqarmasi 1-sonli ichki ishlar bo'limida ekspert kriminalistika guruhi katta eksperti lavozimida ishlab kelmoqdaman. Mana barcha qilgan xizmatlarim evaziga o'tgan yilda 8 mart arafasida birdaniga qo'ng'iroq qilib, mana shu
mutabar ayol nomzodida men nomzodim tasdiqlanganligini aytishganda o'zimda yo'q, men nihoyat xursand bo'ldim. Oliy majlis senat raisi Tanzila Norboyeva bu mutabar ayol ko'krak nishonini topshirganlarida esa yanada boshim ko'kka yetdi. 2021-yil Malohat opa singari 278 nafar ayol Oliy Majlis Senatining raisi Tanzila Norboyeva tomonidan mo'tabar ayol ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Qahramonimizning esa ushbu mukofotga uni ham munosib ko'rishgani uchun ko'zlariga yosh keldi. Kamtarona mehnatim shunchalik baholanibdi. O'zimda yo'q xursandman. Ichki ishlar idorasiga kirganimda atigi 20 yashar bo'lganman. Mutabar ayol deganda jamiyatda siz mutabar bo'ldingiz. Shuning uchun men mana shu mutabarlik maqomi bilan sizlarni hammalaringizni tabriklayman. Bu yil esa, ya'ni o'tgan yil esa 2021-yil 20-sentyabrda ishga kirib ishlagan muddatim 30 yil bo'ldi. Hozir 31-yilga qarab qadam qo'ydim. Nima ekiga erishgan bo'lsam, mehnatim orqali erishganman. Sababi meni ichki ishlar idoralarida ishlaydigan qo'llab-quvvatlab turadigan hech bir inson bo'lmagan. Birinchi bo'lib o'zim kirganman, undan keyin menga havas qilib singlim kirgan. Mayli, yana qancha ishlaymiz bilmayman, lekin davlatga, jamiyatga nafim tegyapti degan narsani o'zi meni quvontiradi. Qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol, boq bu bir kam dunyoda kimni qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol, boq bu bir kam